modellik tenglamani yechishimiz kerak. Hop, bir ikkita holda yechamiz. Birinchisi 2x minus 1 ni x plus 2 ga tenglashtirib olamiz. Ikkinchisida ixtiyoriy bittasini minus bilan olib chiqamiz. Ya'ni minus 2x plus 1 barobar x plus 2 ga. Buni yechadigan bo'lsak x barobar 3 hosil bo'ladi. Buni yechadigan bo'lsak minus 2x minus x barobar 2 minus 1. Minus 3x barobar 1 ga x topadigan bo'lsak minus 1 taqsim 3. Demak, tenglamamizda ikkita ildizi bor ekan. Bittasi 3 ga, bittasi minus 1 taqsim 3 ga teng ekan.